Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Voy, uylandingizmi? Ha, uylandim. Tanish keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, kenayi? Zo'r. To'yga yetmabsizda, Orif aka. Endi oyim xafa bo'ladilar sizdan. To'y juda tez bo'lib ketdi-da. Aldoqchisiz a menga uylanaman deb boshqaga uylanvopsiz. Yo, unaqa dema, unaqa hazillashma, keling, hazil tushunmaydi. Hazillashdim. Uylansalar men tegmasdim. A, yo'q. Ha, opam qanilar? Qanaqadir qarindoshinglar olib ketdi kasalxonaga, Shabnam. Shabnam? Ha.